So'rovnoma. Biden Trump uchun muhim bo'lgan 3 shtatda yetakchilik qilmoqda. Saylovchilar o'rtasida o'tkazilayotgan so'rovnomalarga ko'ra, AQShning sobiq vitse-prezidenti Jo Biden 3 muhim strategik shtatda prezident Donald Trumpdan oldinda bormoqda. So'rovnoma natijalari 26-iyul kuni KNNda e'lon qilingan. Gap Arizona, Florida va Michigan shtatlari haqida ketmoqda. 2016-yilda Trumpning g'alaba qozonishida uning aynan ana shu shtatlarda ustunlik qilgani muhim rol o'ynagandi. Ta'kidlanishicha, prezident saylovi o'tkaziladigan sanaga 100 kun qolganda, yuqorida nomlar keltirilgan shtatlardagi saylovchilar Jo Biden nomzodini ko'proq qo'llashmoqda. So'rovnomada ma'lum bo'lishicha, Arizona shtatida aholining 49% Jo Bidenni qo'llashga tayyor. 45% esa Trumpni qo'llashni bildirilgan. Florida shtatida esa so'raganlarning 51% Bidenni qo'llashini ma'lum qilgan bo'lsa, 46% Trumpni qo'llamoqchi. Michigan shtatida ko'rsatkichlar Trump uchun juda yoqimsiz bo'lmoqda. Bu shtatda so'rovnomada qatnashganlarning 52% demokratlar nomzodi Bidenni, 40% respublikachilar vakili bo'lgan amaldagi prezident Trumpni qo'llashni bildirgan. 16-iyul kuni AQShdagi siyosiy tahlillar o'tkazuvchi ancha obro'li Real Clear Politik portali e'lon qilgan ma'lumotlarga ko'ra, saylovchilar o'rtasidagi mashhurlik va ommaboblik bo'yicha Jo Biden Trumpni o'rtacha 8.6% ga ortda qoldirmoqda. Bugun Qo'shma Shtatlarda yana ko'pchilik mutaxassislar va tahlilchilar saylovoldi targ'ibotlarida Jo Biden ustunlik qilayotganini, ammo xulosa chiqarishga shoshilmaslik kerakligini aytishadi. Ular 2016-yilda o'tkazilgan saylovoldi prezidentlikka nomzod Hillary Clinton saylovoldi so'rovnomalarida Donald Trumpdan sezilarli oldinda bo'lganini, ammo yakunda kichik bir xato tufayli Trump g'alaba qozonganini eslatishadi. Ma'lumot uchun, AQShda prezident saylovi 2020-yil 3-noyabrga belgilangan.